Bugun fayzobodlik jigarlarimizni qiyma yeyman deb niyat qilishibdi. Nima deymiz? Ularga xizmat qilamiz xolos. Qiymalar nima deyapti? Voy, фирменный qiymalarimizni 20 ming so'm. Agar arzisa, kommentariyaga kirib "arziydi" deb yozib ketinglar. Обязательно esdan chiqmasin. Agar sizga qiyma yoqsa, layk bosishni esdan chiqazmang, jigar. Donasi 20 ming so'm. Xudo xohlasa, shashlikda tez kunda zo'r zo'r yengilliklar qilamiz. Hozir man buni sabab qilib berishim kerak, sal tezlashishim kerak endi. To'rtta. Mana bu esa saboy qilish bo'ladi. Piyozlarni отдельно qilamiz dedi. Endi доставка mizdan jo'nataveramiz. Bilasizlar, biza Yangiyo'lni любой joyiga yetkazib beramiz. Aytgancha, obuna bo'lib qo'yish esdan chiqazmanglar. Endi ketdi u biz ishga.